Osh hamda kachka palovdan zerikdinglarmi? Kelinglar guruchdan yangicha usulda taom tayyorlashni o'rganamiz. Bismillohir-rohmanir-rohim deb ishimizni boshlaymiz. Birinchi bo'lib taomimizga sal ko'proq yog' solib olamiz. Guruch yog'ni yaxshi ko'radi. Bitta dona peli guruchimizni yaxshilab yuvib turib, tovamizga solib 2-3 minut mobaynida ozgina qo'rib olishimiz kerak. Guruch qo'rilish natijasida o'zi qurib qoladi. Shunaqa qurigandan so'ng ustini ko'mib turguncha ozginagina suv solib turib, mana ko'rib turibsizlar, videodagi suv solib, qopqog'ini yopib 15 minutga dimlab qo'yishimiz kerak past olovda. Guruchimiz pishguncha kattaroq idishimizga 4 ta dona tuxumimizni chaqib solib olamiz. 200 gram smetana qo'shamiz. Ta'bga ko'ra ozgina tuz, xohishga ko'ra ozgina qora murch qo'shib yuborsanglar ham mazasini yana ham chiroyli qiladi. Hammasini bir xil bo'lguncha vinchka yordamida yaxshilab aralashtirib, shunaqa holatga keltirib olishimiz kerak. Endi bu tuxumli massamizga bir bog' ko'k piyozimizni mayda qilib to'g'rab tayyorlab olishimiz kerak. Mana shunaqa ko'rinishda mayda qilib to'g'rab olamiz. Tayyor bo'lgan ko'k piyozimizni tuxumli massamizga qo'shib olamiz. Endi bizga bitta dona pomidor kerak bo'ladi. Qattimroq pomidorimizni 4 burchak shaklda mayda qilib to'g'rab tayyorlab olishimiz kerak. Aziz kuzatuvchilarim, kanalimga yangi bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Videolarga bittadan like bosib qo'ysanglar, hammanglardan minnatdor bo'lardim. Shunchalik mehnatimni qadrlayotganingiz uchun hammanglarga kattakon rahmat. To'g'rab tayyorlab olgan pomidorimizni ham tuxumli massamizga qo'shib turib, hammasini bir xil bo'lguncha yaxshilab aralashtirib tashlashimiz kerak. Tuxumli massamiz tayyor bo'ldi. Boradi, mana guruchimiz ham 15 minut oralig'ida yaxshi pishib oladi. Suvga men tuz qo'shish esimdan chiqqani uchun pishgandan keyin qopqog'ini ochishim bilan issiq paytida tuzini ham solib yaxshilab aralashtirib oldim. Tuzini suvni solganinglarda solishimiz kerak edi, esimdan chiqib qoldi. Yaxshilab guruchimizni aralashtirib tashlab, keyin yaxshilab yoyib olamiz. Tayyorlab qo'ygan tuxumli massamizni guruch ustidan solib olasizlar. Bu juda ham to'yimli, rosa mazali taom hamda tezda tayyor bo'ladi. Go'sht ham keragi bo'lmaydi. Juda ham shirali bo'lib chiqadi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Tuxumlarni hamma yog'iga yoyib, teylariga ham ozgina videoda ko'rsatilgandek qilib solib chiqib, to'g'irlab, qopqog'ini yopib, yana 10 minutga past olovda dimlab qo'yishimiz kerak. 10 minut vaqt o'tgandan keyin qopqog'ini ochib, tuxumlari mana yaxshi pishib olgan. Chetlarini ozgina ko'tarib olamiz. Tarelka qo'yib turib, o'girib, bu tarafini ham qizartirib olishimiz kerak. Menda tovam yuqqaligi uchun sal ozgina qizarib qoldi guruchim pishish jarayonida. Qalinroq tovada pishirsanglar, guruchinglar unaqa qizarmasdan chiroyli bo'lib qo'riladi. Menda ozgina qizarib qoldi, lekin juda ham shirin bo'lib chiqdi. Yana qopqog'ini yopib 5 minutga dimlab qo'ydim. Mana tayyor bo'lgan yeguligimizni ustidan xohishga ko'ra men krem chizdan paketga solib olib, ozgina quyib chiqdim. Buni ustidan xohlasanglar qirishdan sir chiqarib qo'shib yuborsanglar ham bo'ladi. Xohlasanglar hech narsa qo'shmasdan yesanglar ham bo'ladi. Juda ham mazali bo'lib chiqadi. Albatta bir marta bo'lsa ham qilib ko'ringlar. Sizlarga ham yoqadi, menga rosa yoqdi, oila a'zolarimga juda ham manzur bo'ldi. Tez tayyor bo'ladigan, eng muhimi kam xarj, tushlikka tayyorlasanglar bo'ladigan ajoyib yegulik bo'ladi. Tayyor bo'lgan yeguligimizni ham tarelkalarga solib, dasturxonga tortsak ham bo'ladi. Men hozir sizlarga ichlarini ham ko'rsataman. Rosa shirali, mazali, tuxumli, ko'k piyozli bo'lganiga mazasini yana ham ochib beradi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Sizlarga ham manzur bo'ladi degan umiddaman. Sog' salomat bo'linglar. Yaqinlaringiz uchun o'zinglarni asranglar.